Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Juda ham бюджетный narxda uyimizda chiqdi. Narxini oxirida aytaman. Maksimal do'stlarga yuborib qo'ying. Qimmatroq uyga pul yetmaganlar mana bu uyga olib qolishi mumkin. Narxi zo'r juda ham. Qani ketdi. Ikki xona, 50 kvadratli раздельный xonadonimizda kirganimizda bunaqa zalimiz такой chiroyli qilib qo'yishgan, yangi uy, hech kim yashamagan. Kirish qismimizda bu yoqdan boshlanadi. Bu yoqda встроенный bunaqa joylar, shkaflar qilib qo'yishgan. Zalimizda bu yoqda телевизорный zonamiz, o'tiradigan zona qilib qo'yishgan, chiroyli qilib. Uyimiz juda ham chiroyli, yangi remont, hech kim yashamagan. Narxi sizga aniq yoqadi. Bu esa спальня mizda joylashgan. Спальня ko'ryapsizlar, такой уютный qilib qo'yishgan. Juda ham chiroyli qilib. Bu yoqda шкафный zonasi bor. Ko'rasizlar. Ustalarga ham bering, juda ham chiroyli ustalar qo'yishgan. Ikki xona раздельный, bu yoqda санузел imizda joylashgan. Bu yerda shkaf. Ko'rasizlarmi? Oshxonamiz. To'rttala o'tiradigan stol, stul. Oshxonamiz ko'rinish holati. Bu uyimizni narxi 69 500. Ozgina kelishtirib berib yuboramiz. Uspet qilib qolinglar. Hammaga rahmat, sog' bo'linglar.